Bismillahirrahmanirrahim. Maza haqida qoidani o'tamiz. Mazani 3 xil i'roblash mumkin. Birinchisi mana maza fi yadika. Qo'lingdagi nima? Mana shunda istifhom bo'lib mubtado deymiz. Zani zoida qilamiz. Fi yadika jar majrur mutallaqi taqdirdagi kainunga bo'lib mubtadoga xabar bo'ladi. Ikkinchisi maza fa'altu. Nima qildim? Shunda ma ism istifhom bo'lib maf'ul bihi bo'ladi fa'altu fe'liga. Za zoida bo'ladi. Fa'altu jumli fi'aliyya tu uni fa'ili bo'ladi. Uchinchisi maza fi yadika. Qo'lingdagi bo'lgan narsa nima? Shunda ma ism istifhom bo'lib mubtado bo'ladi. Za ismi mavsuli bo'ladi va xabar bo'ladi. Ya'ni raf o'rinda bo'lib xabar bo'ladi. Fi yadika jar majrur mutallaqi kainunga bog'lanib mavsulani silasi bo'ladi. Shunda yadi muzof bo'ladi, ka unga muzofun ilayhi bo'ladi.